assalomu alaykum qadrli obunachilar bugun sizlar bilan sezashs tilini to'rtinchi darsimizda switch kays ya'ni tanlash operatorini birgalikda ko'rib chiqamiz buning uchun bizga bitta o'zgarish kerak bo'ladi bo'ladiorh ochib oldik endi foydalanuvchii qabul qilamiz qilamizbirdan yettigacha son song yana qabul qilamiz kae fosd ampersand hafta mana endi kodimizni asosiy qismiga keldik yozamiz sech ichiga ochgan o'zgarishimizni yoamiz yana hafta hafta qouz ochamiz shu qovuzni ichiga yozamiz keys Printer. birinchi keysimizdan ikkinchi keysga o'tishda har doim biz break degan komandani berib ketishimiz kerak Break bizga nima qilib beradi brek bu birinchi masalan birni bosganida dushanba chiqadi va aynan shu keysni sindirib berishga yordam beradi qolgan keyslarga ulanib ketmaydi hozir nima bo'ldi ochgan o'zgaruvchi hafta ya'ni foydalanuvchi bir kiritganda biza dushanbada berz u kiritishni biza oldindan shart qilib ber keys ikki bo'lsa printf se, case b' xuddi shunaqa komanda bor If l o'xshagan Else, else biz bilamiz aks holda shart bajarilmaganda chiqadi

ko'rib turganingizdek tayyor unga bek qo'yis shart emas endi tekshirib ko'ramiz birdan yettinchi sonk 1. dushanbani chiqarib berdi 3. chorshanbani chiqardi mana endi keyslar yo son kiritamiz ya'ni xohlagan son o'n payshanba juma shanba yakshanba ko'rib turganimizda bizga chiqarib berdi hammasi endi breksiz ko'ramiz nima bo'lar ekan be olib tashlay ya'ni sindirishama tekshiramizbir kiritaman ko'rib turganinmizdek dushanbadan tortib yakshanbagacha hammasi chiqib ketdi ya'ni keyslarimiz ulanib ketdi brrekshunig uchun hech qachon esdan chiqarish kerak emas switch kaysmas shart tipida qabul qilinganda sal boshqacha ko'rinishga ega bo'ladi qoamiz buni bir tirnoqli qilib ichiga harf yozamiz masalan a b s a yur'zamiz chiqib keladi mana dushanba seshanbadan boshlab hammasini chiqaradi s qilsam chorshanbadan <laughs> boshlab hammasini chiqarishni boshlaydi ko'rib turganinmizdek mavzumiz judayam oson va qiziqarli e'tiborlar <laughs> uchun rahmat